markaziy osiyolik buyuk allomalardan biri Xofiziddin abul barakot abdulloh ibn ahmad ibn mahmud nasafiy mashhur imom fiqh ilmi bilimdoni atoqli muhaddis sifatida e'tirof etiladi u shamsul aima imomlar quyoshi unvoniga sazovor bo'lgan mashhur alloma muhammad ibn abdusattor kardariyning shogirdidir kuniyasi abul barakot unvoni hofiziddin nisbasi nasafiy bo'lgan nasaf diyoridan ko'plab allomalar yetishib chiqqani tarixdan ma'lum abu muin nasafiy abu hafs nasafiy va ularni qatorida alohida maqomga o'ringa ega bo'lgan yana bir buyuk alloma shak shubhasiz ulug' olim hofiziddin abdulloh ibn ahmad ibn mahmud an nasafiy hazratlari u kishini abu barakot deb ulug'lashgan mana shu agar allomalarimizni ismlari ularga berilgan unvonlar haqida suhbat qilsak to'xtasak ham shuni o'zidan ko'p ma'no kelib chiqadi masalan hofiziddin abul barakot nasafiyni nomlari o'zi abdulloh otalarni ismi ahmad bobolarni ismi mahmud lekin u kishiga ikkita unvon berilgan bittasi yani. hofiziddin ya'ni din ilmlarida bu kishi shunchalar mashhur bo'ldilar shunchalar kamolga yetdilarki din ilmlarini saqlovchi hofiz saqlovchi degani asrovchi degan hofiziddin degan nom bu kishiga berildi endi ikkinchi nomlari tarixga bu kishi abu barakot nomi bilan kirdilar aslida yana aytaman ismlari abdullo edi otalari ismi ahmad edi ammo nasafiy nasaf diyoriga nisbatan tug'ilgan joylariga nisbatan olingan bo'lsa abul barakot so'zi kishini qiziqtiradi ya'ni abul barakot bu yerda ma'naviy ma'noda aslida so'zma so'z tarjima qiladigan bo'lsak barakaning otasi barakalarning otasi kelib chiqadi lekin bu arab tilida shunaqa abun so'zi to'g'ridan to'g'ri otani bolasi tarjima qilinavermaydi mana mashab boshimiz abu hanifa abu hanifa degani to'g'ri yo'lda yuruvchilarni peshvosi to'g'ri yo'lda yuruvchilarni to'g'ri yo'lda sobit insonlarni rahnamosi degani xuddi shunday abu barakot ham fayz barakaga sabab bo'lgan inson deya buni tarjima qilishimiz mumkin gap shundaki xalqimizda shunaqa bir so'z bor bir yaxshi insonni ko'rsa yoki tushida ko'rsa yoki uyga kelib ketsa ketidan bir yaxshiliklar sodir bo'lsa shu kishini sharofatdan deb xursand bo'linadi a yaxshi bir solih iymonli e'tiqodli odamga duch kelsak ertalabdan yo'lga chiqqanimizda shunaqa odamlar bilan ko'rishsak yoki u kishi shunday bir ulug' insonlarni avliyolarni valiullolarni payg'ambarlarni payg'ambarimizni tushda ko'rsak xursand bo'lib qo'yamiz ha mana shunday insonni tushda ko'rdim rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rdim yoki payg'ambarlardan birini ko'rdim yoki ulug' avliyolardan birini ko'rdim tushimda xudo xohlasa bugun yaxshilik bo'lsa bu kerak deymiz u tushga bog'liq umuman ayni voqelikda ham hayotimizda ham agar biz yaxshi odamlarga ro'para bo'lsak bir ulug' insonlarga olimlarga fozillarga ro'para bo'lsak keksa bir donishmand nuroniylarga ro'para bo'lsak xursand bo'lib qo'yamiz yaxshi insonga yo'liqdim deymiz haligindan duo so'raymiz shoyat shu insonni sharofatidan shu nafasidan shuni qadamidan bugun ishlarim yaxshi bo'lsa degan bir yaxshi bir umid bor buni tafovul deyiladi payg'ambar sallallohu alayhi vassallam tafoulni yaxshi ko'rgan ekanlar ya'ni yaxshilik umid qilishi har bir narsadan yaxshilik qidirishni yaxshilarga ro'para bo'lganda yaxshilik bo'lishini haligi bir qiyinchilik paytda sahobalar bir joyda to'planib qiynalib turishganda uzoqdan bir otliq ko'rinibdi shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallam kim ekan u debdilar suxayl ibn amir desa suxayl degani yengillik degani ha suxayl kelayotgan ekan bu sahiy yaxshilik yaxshilik bo'ladi deb xursand bo'lgan ekan haqiqatdan keyinchalik shu bir qiyinchilik bartaraf bo'lgan xuddi shunaqa abul barakot nomini kelib chiqish sababini ham agar sababini tahlil qiladigan bo'lsak mulohaza qiladigan bo'lsak demak bizni buyuk vatandoshimiz abu barakot nasafiy sababli atrofda yaxshilik bo'lgan shu kishi bilan ko'rishgan shu kishini shu insondan shu ulug' allomadan ilm olgan kim ilm olsa duolarini olsa demak hayotida bir yengillik fayz baraka sezgan yaxshilik sezgan xursandchilik sezgan shunday xulosa qilishimiz mumkin shuning uchun bora bora abu barakotlar tarixda kam ya'ni barakaga sabab bo'luvchi fayzi barakaga boy inson fayz barakaga sabab bo'luvchi inson degan allomalar orasida kamdan kam bu unvonga sazovor bo'lganlar demak insonlar bora bora barakani boyisi fayz barakotga sabab bo'luvchi inson bu abu barakada bu qayerga borsa yoki bu kishi kim uchrashsa hayotida fayz baraka bo'ladi degan xulosaga kelishganda mana shunday xulosa qilishimiz mumkin qarang inson ilm yo'lida ma'rifat yo'lida mashaqqat chekib uzoq ilm o'rganib ham o'zi ham ilmiy tomondan ham ma'naviy tomondan ham har tomonlama barkamol bo'lgandan keyin u yaxshiliklarga fayz barakalarga sabab bo'lib qolar ekan hadis sharifda ba bor baraka haqida al barakatu ma akabirikum degan hadisni naql qilishadi shunday e rivoyat bor al barakatu ma akabirukum baraka keksalaringiz bilan baraka kattalaringiz bilan deyiladi yoki sizlarni yaxshilaringiz umri uzun bo'lishi bilan birgalikda amali solih bo'lganlaringizdir deyiladi demak bizlar xalqimizga xos qadriyat keksalarni hurmat qilish nuroniy otaxonlarni hurmat qilish munavvara onaxonlarni volidalarimizni hurmat qilishimiz bu nimaga sabab ekan bu barakaga sabab bo'lgan ular bilan baraka ular bilan yaxshi insonlar shu iymon bilan e'tiqod bilan halollik bilan diyonat bilan umrini o'tkazgan insonlarni xalqimiz ardoqlaydi va buni kelib chiqishi milliy va diniy qadriyatlarimiz bilan islomdagi o'sha ko'rsatmalar dinimiz ko'rsatmalar bilan bog'liq bu keksalarni e'zozlasak qadrlasak nimaga desa ular bor joyda baraka bor ular bor joyda fayz bor xuddi shunday abu barakot an nasafiy abu barakot nomini olishni sabablari u kishi tufayli ajabmaski yashagan joylari faoliyat olib borgan joylari fayzga barakaga to'lgan bo'lsa va insonlar buni his qilgan bo'lsa va aytishgan bo'lsa kerak bu imom an nasafiy hazratlari hofizini nasafiy hazratlari ayni ablu barakot ekanlar bu kishi tufayli qancha fayzi baraka bo'ldi masalani bir jihati ya'ni inson sababi insonni yaxshiligi sababli bir insonni sharofatidan bir joyga fayz yog'ilishi baraka yog'ilishi allohni rahmati marhamati yog'ilishi masalani bir jihati masalan yana bir jihati u kishi yozgan asarlari abul barakot nomini ikkinchi jihati juda bir katta hajmdagi va yillar davomida sevib o'qiladigan ko'plab asarlarga bu kishi muallif bo'lganlar ko'plab asarlarga muallif bo'lganlar abul barakot an nasafiy haqida ko'plab arab biografik manbalarda ma'lumotlar keltiriladi olim adabiyotlarda shayx ulug' imom peshqadam alloma yer ahlining ustozi sunnat va farzning jonlantiruvchisi qur'oni karim ma'nolarini kashf qiluvchi tavilning nozik jihatlarini biluvchi ilohiy kalom tarjimoni bayon ilmlari sohibi fiq va usulul fiqqh bilimdoni aqliy va naqliy masalalar tayanchi din va millat himoyachisi islom va musulmonlar yetakchisi payg'ambarlar ilmlari merosxo'ri yetuk mushtahid uhaqiq olimlarning mashhuri sifatida tavsiflanadi allomaning yashab ijod qilgan uh, davriga agar e'tibor qiladigan bo'lsak ayni mo'g'ullar istibdodining asoratlari avjiga chiqqan bir paytga to'g'ri kelishini ko'ramiz bu mulohaza imomning o'ta bir murakkab bir davrda yuksak bir jasorat bilan xalq ma'rifati uchun ulkan bir hissa qo'shganligini anglatadi nasafiy hazratlarning jumladan aqida ilmiga oid umdatul aqoid الاعتماد في الاعتقاد تفسير الميجا آيت مدارك التنزيل وحقائق التعديل فقه المدايسة كنز الدقائق المصفى شرح المستصفى الوافي في الفروع شرح الهداية أصول الفقه المدايسة منار الأنوار وكشف الأسرار أسرار شلار جملة سدندر أكش علمي ميراس hozirda ham islom olamida ulkan muhim bir ahamiyat kasb etishini aytib o'tishlik o'rinli hisoblanadi olimning aqida ilmiga oid asarlari asrlar davomida ilm dargohlarida darslik sifatida qo'llanma sifatida foydalanilganligi ham bu tarixiy asarlarda keltiriladi abul barakot nasafiy nasafda tug'ilgan bo'lsada buxoroda tahsil olgan ilm talabida ko'plab mamlakatlarga borgan va katta obro' e'tibor topgan taxminan bir ming ikki yuz saksoninchi yillarda kirmon shahridagi al qutbiya as sultoniya madrasasida mudarrislik qilgan so'ng bag'dodga kelib u yerda talabalarga ta'lim bergan abul barakot nasafiy juda taqvodor va diyonatli bo'lgan arab va fors tillarini mukammal bilgan ko'plab shogirdlar qolgan abu barakot annasafiy mashhur bo'lganlar u kishiga bejizga abu barakot nomi qo'yilmagan dedik ya'ni fayzi barakaga sabab bo'luvchi ilmda ham boshqa jihatdan ham degan nomlar bor juda ko'p shogirdlari bo'lganlar naql qilinadi uzoq yillar davomida dars berganlar va fatvo bilan shug'ullanganlar hatto o'sha atrof shogirdlar bilan to'lib ketar ekan u kishi dars berayotgan paytda izdahmattullob deydi arablar izdahon deydi ko'pchilikni jam bo'lishi agar insonlar jam bo'lib turib juda haligi tiqinich bo'lib ketsa zahma deb qo'yadi zamonaviy arab arabshunoslar buni yaxshi bilishadi izahmatullob ya'ni talabalar u kishi dars berayotgan paytda atrofda darslarni eshitgani kelib to'rib toshib ketishardi shunchalik ko'p shogirdlari bor edi va o'z davridagi shundoq bir naql bor tarixiy manbalarda o'sha davrni peshqadam olimlari ko'zi ko'rgan ko'plab ulamolari abu barakot an nasafiydan dars olishgan vdeb kelyapti manbada ya'ni o'z davrini eng peshqadam o'z sohasini bilimdonlari kelib ham abu barakot an nasafiydan manfaat olganlari dars olganlari tarixiy manbalarda naql qilingan hofiziddin an nasafiy shu darajaga chiqishlariga sabab bo'lgan narsa juda ko'p omillar bor bobolardan otalardan ilm olganlari hanafiy faqihlardan katta olimlardan dars olganlari va ko'plab shogirdlar qolgani boya ijoza haqida ruxsat haqida gapirib o'tdim hofiziddin an nasafiy hidoya kitobini bo'yicha ijozaga ruxsatga darsga ruxsatga ega bo'lgan va uni shogirdlariga ham ta'lim bergan ustozlardan biri hisoblanar ekanlar ya'ni burxondi marg'iloniyni mashhur hidoy kitobi bi ing bir yz igr uch bir ing bir yuz yetmish to'qqizinhi yilda ashagan o'n ikkinchi asrda yashagan shu hidoyadan dars berish huquqida bu kishida bo'lgan gurhonddin marg'inoydan kelayotgan ustozlar silsiladan demak ruxsat olganlar hidoyani o'rganishga o'z ustozlaridan hanifi faqihlardan va uni boshqa shogirdlarga ham hidoya asarini yetkazishda ham bu kishi xizmat qilgan ekanlar demak hofizdin an nasafiyni din ilmlarini bilgani o'rgangani puxta o'zlashtirgani kitob yozgani emas ya'ni shu sohaga oid yozilgan boshqa bir manbalarni ham garchi unga sharh yozmagan garchi uni bir haqida kitob yozmagan bo'lsada o'zlashtirib yetkazib beruvchi muallim mudarris bo'lganlar o'z davrini peshqadam ustozi bo'lganlar turli sohalardagi kitoblarni yaxshi o'zlashtirib uni mazmunini yoshlarga yetkazib beruvchi mana bu qatorda hidoya asarini hozir biz ko'ryapmiz hozirgacha mana ijozat tizimida hidoyani yetkazib berishni silsilasi bor silsilasida bu kishi bor aytiladiki الإمام الفقيه الأصولي عبد الله بن أحمد البخاري أصول علم بويتشا يعني فيخ علم ميثودولوجيا أصول فيخ ديال أصول فيخ بويتشا كتا علم عبد بن أحمد البخاري أنه أخذ الهداية عن حافظ الدين النسفي هداية أسرنا حافظ الدين النسفي أبو البركات النسفي دا أون دلال هداية أسرنا حافظ الدين النسفي شيخي شمس imomlar quyosh degan unvonga ega shamsul ayimma kardariy tarixga shamsul ayima nomi bilan bu kishi kirganlar tarjimasi imomlarning quyoshi shunchalar bir ko'p imomlarga olimlarga ustozlik qilgani uchun shamsul aima muhammad ibn abdusattor al kardariydan bu kishi hidoyasani o'rgangan ekanlar va shogirdlariga yetkazganlar ularni orasida mashhur shogirdlardan bittasi abdulaziz ibn ahmad al buxoriyga yetkazib berganlar abdulhay al laknaviy uni zamonasining tengi yo'q komil imomi fiqh va usulul fiqh olimlarining yetakchisi va uning ma'nolarida yetuk olim ibn hajar al asqaloniy esa Allomay dunyo deb ta'riflaganlar abu barakot al nasafiyga ko'plab hamdu sanolar aytilgan ya'ni u kishini sharaflangan u kishini maqtalgan ilmlari maqtalgan manbalarda ko'p shunaqa izohlarni ko'rishimiz mumkin sharhlarni ko'rishimiz mumkin masalan shofiy mazhabidagi imom as sahoviy ibn hajar asqaoiyi shogirdi hofiziddin abu barakot nasafiyni allomati dunyo deb nomlagan ekan dunyo allomasi dunyo allomasi o'zi shofiy mazhabida bo'lsada bu kishini ilmdagi hissalari abu barakot an nasafiy hanafiy mazhabida bo'lganlar islom ilmlariga qo'shgan hissalari tafsir hadis fiq aqida turli ilmlarda ham tasavvuf borasida katta maqomga erishganlarini e'tiborga olib al u kishini allomatu dunyo dunyo allomasi bu hofiziddin nasafiy dunyo allomasi deb nomlagan ekanlar abdulloh ibn ahmad ibn mahmud hofiziddin abu barakot an nasafiy hazratlari bu kishini tug'ilgan zaminlari tug'ilgan oilalari o'sha paytda ilm ravnaq qilgan bir davrga to'g'ri keldi tug'ilishlari ilm ravnaq qilgan ilm taraqqiy etgan davrga to'g'ri keladi bir ming ikki yuz qirqinchi bir ming uch yuz o'ninchi yillarda yashab o'tganlar endi bu qiziq tomoni o'sha o'n ikki o'n uchinchi o'n to'rtinchi asrlar aynan mo'g'ullar istilosi davri bizni diyorimizda murakkab davr ammo shunday bo'lsada e, nasafiylar xonadonida an'anaga katta e'tibor qaratilardi va farzand tarbiyasiga ilmga katta e'tibor aynan shu nuqtai nazardan abu barakot nasafiy juda bir oliy nasab inson deya ta'riflanadi u kishini otalari ahmad ham yetuk olim bo'lganlari tarixiy manbalarda o'z ifodasini topgan abdulloh ismlari abdulloh otalari ismi ahmad u kishi ham yetuk olim bo'lganlari tarixiy manbalarda o'z ifodasini topgan masalan otalarini nomi hamidul milla va din deyilarkan otalarida ham unvon bo'lgan ha? din va millat borasida maqtalgan inson hamid maqtovga loyiq inson hamididdin hamidul milla va din ahmad shunaqa bir sharafga ega bo'lgan inson bo'lgan ekanlar otalari haqidagi bir narsani o'qib bermoqchiman kashfulul asror kitobini boshida shunday gap bor ekan qola mavlana shayxul imom abu barakot abdulloh ibn imom al ajal al kabir said hamidul midla va din ahmad ibn mahmud an nasafiy abu barakot nasafiy haqida gapirayotganda mana bu kitobda arabchasini sharhlab beraman aytilyaptiki u kishidan naql qilyapti bir so'zni abu barakot an nasafiy shunday deydilar degan so'zni o'zi jumlani o'zi uzun jumla qola mavlono hojamiz shayx shayx demak shayx deb ulug'langanlar tasavvufga aloqalari bo'lgani kitoblarda bor abul barakot nasaiy tasavvuf shayxi bo'lganlar degan so'z bor tarixiy shayx imom abu barakot abdulloh ibn abdulloh deb turib endi otalari ham to'xtaydi ibnul imomul al ajal ulug' imomni bolasi al kabir <laughs> buyuk insonni bolasi as said shunaqa bir <laughs> nomlar <laughs> bilan otalar <laughs> said ya'ni baxtli degani saodatli buyuk ulug' imomni farzandi hamidul milla va din ya'ni boya yuqorida <laughs> ham o'qidik buni din va millatni maqtoviga sabab bo'lgan ahmad deya otalarini ismiga sharh berganda abu barakot nasafiyni gapirayotganda otalarini ham qo'shib maqtab gapirish an'anasi bo'lgan ekan tarixiy manbalarda yozilgan ekan qarang bu abu barakot nasafiy o'zi oz oz ham ulug' imom lekin shayx imom lekin otasi ham al ajal al kabir as said ham ulug' buyuk saodatli inson degan endi bu otalari bobolari haqida tadqiqot qilish tarixchilarimiz oldida turgan bir muhim vazifa biz u kishini o'zlari haqida gapirib ulgursak ham juda bir katta gap a bugungi kunda abu barako nasafiyni o'zini o'rganish endi mahmud borasida biz hofiziddin nasafiy deyapmiz ayrim manbalarda hofiziddin unvoni u kishiga bobolaridan meros deyiladi ya'ni ism abu barakot nasafiyni ismlari abdulloh bo'lgan otalari ismi ahmad bo'lgan hamiduddin va milla din va millatni maqtovga loyiq insoni maqtovga loyiq inson sharafli inson degan nomga ega bo'lgan va hofiziddin din ilmlarini saqlovchi dinni saqlovchi degan unvon mahmud an nasafiyga ya'ni bobolarga tegishli degan naqllar ham bor demak bu oila bobodan otaga o'tyapti otadan farzandga o'tyapti ilmga e'tibor ma'rifatga e'tibor din ilmlarini puxta o'rganish uni yetkazish abul barakot an nasafiyga bobolardan meros bo'lib keladi mana bu oilaviy tarbiyada farzandini ilmli bilimli qilib tarbiyalash har tomonlama barkamol qilib tarbiyalash demak ajdoddan avlodga o'tib kelayotgan an'ana aynan shu an'ana sabab abu barakot hofiziddin abdulloh ibn ahmad ibn mahmud an nasafiy mana shunday bir go'zal muhitda voyaga yetdilar va o'zlari ham kelajakda din ilmlarida turli sohalarda juda judayam bir buyuk asarlarni yozdilar tafsir islomshunoslikdagi tafsir sohasi qur'onni o'rganish hadis borasida aqida borasida alohida asarlar yaqinda mana chop etildi o'zbek tiliga nashr qilib e, abdul qodir abdurahim tomonidan tadqiqotchi e, va fih ilmi bo'yicha yozgan asarlari e, mashhur qildi bu kishini butun dunyoga ko'plab madrasalarda keyinchalik yozgan asari darsiy sifatida o'qitildi abul barakot nasafiy atoqli olim bo'lib yetishida ustozlari o'ziga xos alohida o'rin tutgan allomaning ustozlaridan biri taniqli olim abul vash shamsal aima muhammad kardaridir u bo'lajak olimga tafsir fiqh va kalom ilmlarini puxta o'rgatgan kardariy ham o'z vaqtida hidoya asari muallifi imom burxoniddin marg'inoniy va fatavo qozixon asarini yozgan faxriddin qozixon kabi olimlardan ta'lim olgan ma'lumotlarga qaraganda dastlabki fiqh ilmini yoygan alloma abu zayd Dabusi bo'lsa undan keyin bu ilmni yanada mukammallashtirgan olim shamsal aima Kardari deb e'tirof etiladi shu boisdan movarun xirda yuzlab fiqh olimlari yetishib chiqadi shuningdek abul barakot nasafiy fiqhda badriddin ibn abdul karim va hamiduddin az zarir buxoriydan ham saboq olishga muyassar bo'lgan ana shunday mashhur ustozlar ilmidan bahramand bo'lgan abul barakot hofiziddin ya'ni dinni himoya qiluvchi degan sharafli nomga sazovor bo'lgan bunday nomga ikki kishigina munosib ko'rilib ikkinchisi hofiziddin abul fadl buxoriydir bu ikki olim ham yetuk ustoz kardariydan tahsil olganlar abu ubarakt al nasafiy mashhur hanafiy olimlaridan dars oldilar ulardan birinchi naql nall shamsul ayima kardariy ya'ni hanafiy mazhabini mashhur faqihi shamsul ayima muhammad ibn abdusattor al kardariy hazratlari ikkinchisi humaydiddin az ali ibn muhammad al romishiy al buxoriy kardar xorazmga yaqin joy bo'lgan ikkinchi ustozlari al buxoriy romishiy al buxoriy bu kishi haqida shunday aqil bo'lgan ekan vafot etgan paytlarida abu barakol nasafiyni o'zlari janozani o'qib bergan ekanlar va qabrga ustozani o'zlari qo'ygan ekanlar humaydiddin az shunchalik bir mashhur bo'lgan ekanlarki u kishini janozalarida o'sha paytda ellik ming kishi hozir bo'lgan ekan mashhurliklardan ikkinchi ustozlar tarixda keladi shu ellik ming kishi hozir bo'lgan janozani abu barakol nasafiy hazratlari o'qib ustozlarini qabriga qo'yganlar uchinchisi badriddin xoharzoda muhammad ibn mahmud al kardariy bu kishi ham kardariy ismlari sal boshqacha shamsidla ayibma -e kardariyni singillarini o'g'li ya'ni katta yana bir ustozlarni jiyani yuqorida aytgan shamsidla aima -e, ibn abusattor al kardariyni jiyanlari o'g'li badriddin xoharzoda muhammad ibn mahmud al kardariy mana bu hanafiy faqiqlari uchchalaiz ham bizni o'sha hanafiy mazhabida mashhur bo'lgan insonlar abul <imitabili> barakot <imitabili> nah al nasafiyni ustozlari bo'lganlari zamonaviy tadqiqotchilar abul barakot nasafiyning taxminan o'n uchta asari bizgacha yetib kelganligini aniqlaganlar ulardan beshtasi fiq to'rttasi kalom uchtasi usulul fiq va bittasi tafsir ilmiga bag'ishlangan olimning kalom ilmiga oid umda aqoid aqidalar asosi asari tafsir ilmi bo'yicha tafsir an nasafiy nomi bilan mashhur bo'lgan va hanafiy mazhabiga muvofiq bitilgan qur'on ma'nolari va tavil haqiqatlari kitobi boshqa asarlari orasida eng qimmatlilardan sanaladi tafsir an nasafiy boshqa tafsir kitoblari orasida oyatlar aynan motrudiya ta'limotiga binoan bayon etilib o'sha davrning ilm markazlari buxoro va samarqandning olimlari fikrlari bilan boyitilganligi ila g'oyat ahamiyatlidir abul borokot nasafiy hazratlari bizning buyuk ajdod bobokalonlarimiz allomalarimizning biri hisoblanadi u kishi hijriy yettinchi melodiy o'n uchinchi asrda yashagan nasaf vodiysidan chiqqan aqida fiq tavsirga oid bo'lgan ko'plab asarlar yozgan allomalar hisoblanadi u kishi o'ziga xos allomaliklari jihati shundan iboratki bir emas bir necha ilm sohalarda aynan islom ilmlariga oid bo'lgan asarlarni yozganlar xususan tafsir borasida madariku tanzil va haqoi kabi uh, qur'oni karimga to'liq tafsir yozganlar undan tashqari fihga oid k asarlari va aqidaga oid bo'lgan umdatul aqoid ya'ni aqidalarning ustuni e'tiqodning asosi deb nomlangan ajoyib bir qisqa lo'nda aqida matnlarini bayon qilganlar u asarga juda ham ko'p sharhlar xoshyolar yozilgan ushbu asarni biz mana imom oturdiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazida izohli tarjimalar bilan nashr etildi va bu xalqimiz uchun e, allomalarimizning buyuk merosini o'rganishdagi katta bir qadam desak mubolag'a bo'lmaydi ushbu asar haqida so'zlaydigan bo'lsak e, bu asarni yozishdan asosiy maqsad deb aytiladi muallif hazrat e, abu barokat nasafiy menga e, murojaat qilib iltimos qilishdi dedilar aqida masalalarini e'tiqodga oid bo'lgan ilmlarni qisqa lo'nda bayon qilib bersangiz degan murojaat bo'ldi dedilar mana shunga javoban men ushbu asarni muxtasar shaklda bayon qildim deb muqaddim aytadilar ya'ni aqidaga oid bo'lgan turli xil katta hajmdagi ma'lumotlar asarlar juda ham ko'p allomaning nozik masalalar xazinasi to'liq va uning sharhi kifoya qiluvchi kabi asarlari bo'lib ulamolar islom huquqi bobida yozilgan nozik masalalar xazinasi asarini hidoyadan keyingi o'ringa qo'yadilar nozik masalalar xazinasi asari mo'tabar kitoblardan bo'lgani bois unga o'ndan ziyod sharhlar yozilgan